Hurmatli obunachilar, mana drabilka. O'sha Namangandan chiqargan drabilkamizdan eng oddiy, eng nima deydi? Oddiydan. Tomon va o'sha makabayon chiqaradiganlar. Standanigan musulay mana Doniyorxon ekamiz. Unga farqi yo'q ekan, to'ldirib-to'ldirib o'lsa qo'yaveras ekan. O'zi sekin chiqar. Necha ming oborot bu? 1.5 ming. 3 kilovat 1.5 ming oborot. Tomonni enasini ko'rsatishyapti. Podegrovkasi bor. Qisib nima qilsangiz bo'lar ekan, bemalol. Mana bitta pressdi, mana bitta press joyi olib keldi. Mana 49 sekund. 1 minutda pastga chiqarib bo'lyapti. 1 minutdan oshiqroq vaqtda. 220 volt bo'lsa, to'k betda hozirgina pastroq. 179, 180 volt. 220 voltda oshib chiqarar ekan. Ham jang unchalik tez ham aylanmaydi, ham tangitmaydi ekan. Bu spesialni sekin aylanadigan qilinganmi? Aka, birinchisi sizga keldi. Birinchisi, ha? Yo'q. Tangilaydi ekanmda, qara. Bunu zor. Ham tez ham aylanmaydigan, sekin aylanib, uzun zo'r chiqarar ekan. Buni yana ham maydaroq yoki yirikroq qilsa bo'lar, ha? Yirikroqchasi bor. Og'zlar ham keng. Og'zini ham keng bo'lgan. Aboradan keng ham. Endi xuddi shundan zakaz berish qolsa qancha endi bu? Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab qanchaga qilib berasiz? Aka, buni aka hozir. Narx chiqayapmi? Yo'q, narx ham chiqmayapti. Bundan qilmaymiz. Bir 15 kunning orasida xudo xohlasa chiqaramiz-a bulardan. O'shani narxlarini chiqaramiz. Yangicha chiqardi. O'sha aytganimizdek, o'zi regrovkasini pastga qissangiz, ko'proq aylanishini hisobiga yana ham maydaroq qilib chiqardi. Tepaga ko'tarib qo'ysangiz yiriklashadi. Mana mollarga ideal razmer. Sal qissangiz qo'yga chiqadi, zo'r chiqadi, ha? Sal pastroq oshirib qo'ysangiz, 220 voltga moslangan bu, 1.5 ming oborot. Ha, 1.5 ming oborot, 3 kilovat 1.5 ming. 3 kilovat 1.5 ming oborot mana, mana bunaqa qilib moslangan. Telefon qilib olsa, nomlarini qo'yib qo'yamiz, Doniyorjon ukamiz Namangandan. Qo'l uzat ko'rmasin uka. Sog' bo'ling. 10-15 kunda yangiliklar kutamiz, boshqa uzorlar chiqadi, ha? Yomonlar. Sog' bo'ling. Rahmat.